Hammaga salom. Chelsea paxtakorni qabul qiladi. Londondagi Stamford Bridge stadionida. Oldin ham o'ynagandik paxtakor stadionda, endi esa mehmonda safar uyushtiramiz. PSG birda o'ynaymiz har doimgidek. Va hozir kompyuter versiyada. Stamford Bridge ko'rib turibsiz. Londonliklar boshlab berishdi o'yinni. Yaxshi. Kante to'p bilan. Yaxshi. Darvozabon qaytardi. Eduard Mendy darvozada. Yaxshi. Mount. Kante. Mount. Yana oldirdik. Umuman pressing zo'r o'ynayapti. Na, umuman hujum qilishga imkon yo'q hozir bizda. Hozir yo'q. Darvozabon egallab oldi. Yana hujum bizdan. Shunga ham yetib kela olmadik. Rhys James oldirdi. Kante va bo'ldi. Birinchi taym tugadi. Barcha 0-0. Vchera boshlab berdi o'yinni. Werner. Havertz. Mount. İsmail fazla aldığını bormoqda. Yok, buna gol olur bu muydu? Werner. Havertz. Ve darvozabonga egallab oldi. Suyunov. Sayfiyev. Tobias James da. Werner. Mount. Yaxshi. Mendy. Umuman hozir gol urish qiyin bo'lib o'yinda. Wernerda hozir vaziyat. Mendy. Yaxshi Alijonov. Judayam yaxshi. Va mana real imkoniyat bo'lganda hozir gol urishga. Cherani ochirib beradi hozir. Chilu maydonga tushdi. James ham ketdi maydondan.
Yaxşı. Ax. Hozir darvozabon himoyachilar xatosidan o'tkazib yuborish mumkin edi. Yana Thiago Silva. Jorginho. Mount. Oxirida mana qanday imkoniyatlar bordi. Uramadik baribir. Yaxshi. Gol. Gol. 90-ci daqiqada gol. Pulishi tushdik. Tushdi hozir. Xavier zo'rligi. Bruno Çaran olurdu. Bu anda az oyun tüyüydü. Ve Bruno yüttük. Hayır, salam.